Assalomu alaykum, qadrbaland, qadrdon podpischiklar. Zo'rmisizlar, tinchmisizlar, kayfiyatlar zo'rmi? Mana sizlar ko'rib turganlaringizdek, bugun Shartus Quy bozoridamiz, qo'ldan kelgancha syomkada. Bir dona like to'rib, o'z fikringizni kommentariya qoldirasizlar, degancha qo'llab-quvvatlab. Narxini olardi sizlarga aytib o'tib ketamiz. Yana bir bor sog'omon bo'lingizlar, albatta yaxshi kunlarda ko'rish ko'cha deb qolamiz. Keyin kimdan-kim azaklar o'qilar. Murabbiy so'ragan o'qilarimiz, murabbiyni videolarini albatta oxiriga qo'yib boraman. Ko'rasizlar deb umidamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib beringizlar. Kimni ichib qolakan bu? 500 so'm. 500 so'm? Ich 580 so'm. 500 so'm, 380 so'm so'ra. Nech pul bo'ldi, urat bu? Nech pul deytasiz? Ha? 900 so'm ana. Qanchaga bo'ldi? Qancha? 300ga berman, 320 qilsam. 300 so'mga beryapti, 320 bo'lsa bo'lar ekan. Nech pul bu? 850. 850? Nech so'ra? 7.5 7 so'rayapti ekan, bermayapti ekan. Ya nech pulga oldingiz? Sotiladi. Nech pul? Ana. Sherxonni ichkisi mana. Birlashtagi. Nech pul? 8 deyapsiz, muomalasi bor ekan. 8? 8. Biro taka, biro ichki ekan mana. Eri xotin. 8 so'm deya muomalasi bor ekan. Mana bu tarafda hozir qo'ralab olib chiqamiz. Nech pul beryapsiz? 700dan deyapsiz. 700dan? Nech pulga oldingiz opa? 620. Sartaroshga kirib hammasini polni kontrolga qilib bergan ekan. 6.5 Nech pul ekan bobo? 350. Nech pul bo'ldi? 1.5. Mana bola ekan 1.5 aytar. Qancha qancha ketdi? Qancha olsam bo'ladi? Ya nech pul ekan bu? Narx o'sha bu. 1000 so'm. 1000 so'm yakun go'sh. Dem go'sh 1000 so'm. Men takam 1000 so'm. Taka 1000 so'm ha? Sog'lig'i 2000. Sog'lig'i 2000. Arzon meshadmi? Yo'q. Arzon bo'lmi, arzon meshadmi? Mana 1000 yakun 1000. Yakun 1000? Savdo qandirish. 1.5 so'm savdo qilyapti kana hozir. Mana gapirin. Bola 700 sarbi shava. Ha. 2700. Tamam mana. Bo'ldi. 1700. 1700? 1500 so'm hozir. Nech pul qoldi? Ha. Mayli mana. Nech pul qoldi? Sotyapti. Qancha? 1400 qoldi-da, 1.5 deb. 1.5 100 so'm qoldi bu oradan. 1450 ga ham beraman deb 50 so'm qoldi. 1450 so'mga ham berar ekan mana. Yo'q, qo'ylar nech pul qilibdi? 2.5. 2.5 so'm ana. 2500. Nech so'ra bozor? 1.9. 1.9 bozor so'rabdi, 1900 so'm. Nech pul bo'ldi bular? Salapan jiyman. Ha? Salapan jiyman. Narxlari nech puldan bo'libdi? Har xil berdi aka. Narxini aytib yuboringxon. Nechim tur? Jip poylaganlar 8.5 dan pul olishi. Ha, 8.5 dan ha. Bular 12 dan. 12. 1200 so'm. Aha. 12 shundaydan 1.5. 11.5 12 shunday ekan mana. Nech pul bo'ldi? 1.5. 1.5 ming so'mdan aytyapti mana. Nech so'ra bozor? Hozir 14.5. 14.5 dan bozor savdo qilib beryapti. 1450 so'm bozor savdo qat nado deng. Bardir aziz. Quchqorni ich bo'libdi.
17. Ko'rgan yo'qmi bali? Ko'rgan yo'qmi? Ko'rgan yo'qmi deyman. Ha, 16 ga beryapti. Nechi pul deyapsan? Nechi pul deyapsan? 22 dan. Biz sizga yugufdik seni. Nima qildi? Kamera qilman deyman. Qo'ydimmi? Nega? Bu nechi puldan bo'libdi bu qo'zlar? 1800. Sog'liqmi? Ikkoyam qo'chqarmi? Ikkoyam qo'chqar ekan. Qo'chqarlar nechi bo'libdi? Qo'chqar. Nechi pul qoldingiz? Nechi pul? Qancha bo'ldi qo'y? Ikki ming uch yuz to'rt yuz. Nechi pul bo'ldi? 2.5 dan qilyapti. 12.5dan? Nechi sotyapsiz? 13dan? 12.5, 13. Bo'lishi qancha bittasi? Bir jiddi 8 bo'ladimi? Ha? Mayli. Like qo'ysalaringiz, jiddi 8 simga bitta mishlik qo'yib turamiz. Ha? Mana aka. Qo'y bozorda. Qo'lni qo'y bozor. Mol bozor. Nechi pul bo'ldi? Nechi pulga ketdi? 1380 olindi. 1380 ga olinibdi. 3.5 bo'ldi. Nechi savdo bo'lyapti bular? Bo'ldi ishlamagan gabzan, gabzan dedi. 1200 so'm. Qoldi mana yerda ham jo'q qilyapti. Sartarosh, nechi pul qoldingiz, opa? 13 ga? 13 yarimdan oldi. 1250 so'mdan oldi. Zo'r oldi. Yaxshi opti lekin. Buni nechi pul bo'ldi bu savolga? Qaysi biri? Narxlarni ayting biring. Pinjara chiganmadi mana? Ars kola ichiribsizda oxirida. Qaysi kerak? Nechi bo'lyapti oxir narxlar? Bozor 23-24 qilyapti ekan, bermayapti ekan. Nima TV kanali? Avtoshartus. Mana kuzatib o'tirgan tomoshabin akokalar, bemalol kuzatishlaringiz mumkin. Mana aka, mana bu buyoqlar egalari mana. Katta-katta sovliqdi. Sovliq kerak bo'lsa, telefon nomerda voyting uydan ham olib ketaveradi. Bir xil qilib vunijni kerak bola. Telefon nomer izlab yuribdi. 9956586. Ana, eshitdingizlarmi? Lobbay vermay uyda qo'y bo'ladi dedi. Mana doimo telefonlar ishlab turamiz. Jonlaringiz omon bo'lsin, sog'ligingizlar omon bo'lsin. Birinchi bu yerda bilib bilmay xato gapirib qo'yganmiz, oldindan uzr so'rab qolamiz. Assalomu alaykum, kuzatib o'tirgan akokalar, opa singillar, murabbiy so'ragan akokalarimiz, mana albatta ko'rib turganlaringizdek murabbiylar. Manzil birlashdi. Balonlarga keladigan bo'lsa, katta balon 500lik, murabbiy kavdalari katta bo'ladi.
berilyapti. Hozirgi ma'lumotda mana murojaat uchun +992 93 9796 97 96 telefon nomerida bemalol murojaat qilaverasizlar. Berilmaganlari ham bo'ladi. Bo'lamanmi?